Bizda, tug'anlar, легендарный зажигалка. Bismillahi rohmanir rohim. Мына ворота деле өтө сонун экен. Бүгүнкү кызмат түгөндү, иншалла. Түтүн барбы? Ооба, түтүн сонун болуп чыгып атат. Мындай холлго киргенде, холл ама бирок совсем сонун экен. Мына карагыла, мына жака угловойдо коюп коюп. А эми печка деле өзүгө жараша. Бисмиллахи рахмани рахим. Немецкая системада 3 обороттук, эки үйдүн ортасында болгон печкеге айнек тешиктери менен воздухомер ушуга түшөт. Тартыштарын муну угуп койгула эми. Тартыштары паровоз, самсананы кеңири бышырат, иншаллах. Дубалдан көп сыртка чыкпайт. Арка жагында чоң эле своеобразный духовкасы болот. Байланыш номерлер 559 62 62 42-ге WhatsApp'тан чыгасыңар, иншалла. Сонун кылып бүтүрүп беребиз. Биз Оштон болобуз.